You make me insecure. Pretend that it's good when I'm not. Salom, o'quvchi. Bugun sizlar bilan ingliz tilidagi eng muhim mavzulardan biri bo'lgan articles mavzusini o'rganamiz. Ya'ni a, an va the. Bu juda oddiy va oson. Keling, boshlaymiz. A bu umumiy va aniq bo'lmagan narsalar uchun ishlatiladi. U faqat undosh tovush bilan boshlangan so'zlardan oldin keladi. Masalan, a cat yoki bo'lmasa a book. An u ham unli narsalar uchun ishlatiladi, lekin faqat unli tovush bilan boshlangan so'zlardan oldin ishlatiladi. Masalan, an apple, an hour. The. The esa aniq va ma'lum narsalar uchun ishlatiladi. Agar biror narsani biz oldin aytgan bo'lsak yoki barchaga ma'lum bo'ladigan bo'lsa, biz the artiklini ishlatamiz. Masalan, the sun yoki bo'lmasa the book on the table. Endi keling, gaplar yasaymiz. This is a cat. I see an elephant. The moon looks beautiful. Keling, hammasini qaytadan takrorlab chiqamiz. Article a. Biz article a ni asosan undosh tovushlardan oldin umumiy va noaniq bo'lgan gaplarda ishlatamiz. Masalan, a cat, a dog. Article an. Biz an artiklini ham odatda umumiy bo'lgan narsalarga nisbatan ishlatamiz. Ammo a artikldan farqi, u unli tovushlardan oldin ishlatiladi. Masalan, an elephant, an egg. The artikli odatda aniq va ma'lum narsalar uchun ishlatiladi. Agar biror narsani biz oldin aytgan bo'lsak yoki barchaga ma'lum bo'ladigan bo'lsa, the artikli ishlatiladi. Masalan, the sun, the moon, the earth, the book on the table. Agarda sizga ushbu video darslik yoqqan bo'lsa, like bosing, izoh yozing va kanalga obuna bo'lishni unutmang.